بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أزيز سيلة مخلص لنا jafar ibn hasan al barzanjiy rahmatullohi alayhining mavlid asarlarini o'rganib kelayotgan edik oldingi suhbatimizda biz payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning tavalludlari tavallud tevellüt topgan chog'larida qaysi suratda qanday hayatda bo'lganlari haqida bayon qilingan atrni o'rgangan edik bugun esa biz payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning tavallud chog'larida dunyoda qanday hodisalar ro'y bergani haqida kelgan ma'lumotlarni o'rganamiz ushbu ma'lumotlarga bag'ishlangan atrni o'qib birma bir izohlab keyin inshaalloh matnini to'lig'icha o'rganib o'tamiz bismillahir rohmanir rohiym oltinchi atr tavallud chog'ida dunyo u ala zot alayhilvasalom tavallud topgan onlarda nubuvatlarga tayyorgarlik hozirlash uchun va u zot ollohning tanlagan va saylagan bandasi ekanlarini e'lon qilish uchun turli g'aybiy hodisalar havoriqi odat ya'ni horiqi odat bo'lgan ishlar odatdan tashqari bo'lgan ishlar yüzeğe geldi yüz verdi fezi lati sema ve rud anha el marade ve nufus eşşeytaniyye ve racamatin nucumun neyratu kulle racimin fi hal marqa. osmoni muhafazası küçültüldü ve ondan bebos şeytanlar nafsi buzuq bolgan sarkas şeytanlar cinler quvib solindi ularning shaytonlarini olovli yulduzlar rad etar edi ya'ni olovli yulduzlar har bir mardudni osmonga chiqqan zahoti toshbo'ron qiladigan bo'ldi bu hammasi oxir zamon payg'ambarning tavallud etgan chog'larida ana o'shandan keyin yuz bergan edi deydilar muallif rahmatullohi alayh qur'oni karim va hadis sahih hadislarda payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomga ge payg'ambarlik kelgandan keyin mana shunday bo'lgani ta'kidlanadi jumladan jin surasida keyin ahqof surasida mana shunga doir oyatlar bor jinlar osmonga chiqib osmondan farishtalarning suhbatlaridan g'aybning xabarini bilishga harakat qilishar edi ana o'sha harakatlarini man qiluvchi hodisalar ya'ni yulduzlarning uchqunlari ularning e, demak olovli hujumlari sababli ular osmonga ko'tarilolmay qolishdi mana shu hodisadan keyin ular to'xtanglarchi nima bo'ldi ekan dunyoda bir kezaylik nima hodisa bo'ldiki biz osmondan to'silib bizni olovli yulduzlar o'tga tutmoqda bir mana shuning sababini o'rganaylik dunyoda nima o'zgarish bo'ldi ekan degan topshiriq bilan jinlar butun dunyoni kezishga bel bog'lashadi ularning bir guruhi payg'ambarimiz alayhisalot vassalom bomdod o'qiyotgan paytlarida makkada e, u koz bozorining yaqinida bomdod namozini o'qiyotgan vaqtlarida u zotning namozlariga somiy bo'lib qolishadi ya'ni unga guvoh bo'lib qolishadi quronni eshitib turib ular bizni man qilgan ish bizni man qilgan hodisa mana shu mana shu demak aollohning so'nggi kalomi nozil bo'libdi oxirgi payg'ambar payg'ambar bo'libdi shuning uchun biz bu osmondan to'silmoqda ekanmiz degan gap bilan xulosaga keladilar va mana shu haqda qur'oni karim oyati nozil bo'ladi adu billahi mina rojim قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا أي إي عليه الصلاة والسلام من جاء وحي جين لارنين بر نيشا نفر بر جين لار قرآن كريم نيشتب ولار بز در حقيقة أجايب بر قرآن نيشتب يهدي إلى الرشد و تغريول قلده biz unga iymon keltirdik endi bi biz hargiz robbimizga birovni sherik qilmaymiz sherik keltirmaymiz deyishdi işte. degan oyat uniyog'iga oyatning davomida yana boshqa jinlarning so'zlari gaplari hikoya qilinadi mana bu oyatlar va boshqa bu, sahihi buxoriyda kelgan hadislardan ushbu hodisa ya'ni osmondan to'silish rasuli akam alayhialou vassalomga vahiy bo'lgandan keyin sodir bo'lgani ifoda etiladi lekin bu yerdagi rivoyat rasuli akam alayhissalom tug'ilganlaridayoq mana shunday hodisa bo'lganini aytmoqda bu haqida imomi qastaloniy ibn abbos roziyallohu anhudan naql keltirganlar biroq bu hadisni demak biz boshqa mo'rtabar siyrat kitoblarida uchratmadik <tuhul yedim> nur afshon yulduzlar muhammad sollallohu alayhi vasallamga pastlab yaqin keldi ya'ni u zot tug'ilgan chog'larida yulduzlar pastladi ularning nuri bilan haramning pastliklariyu balandliklari nurafshon bo'ldi munavvar bo'ldi imomi bayhaqiy daloin nbuva kitoblarida imom taboroniy o'zlarining tarix kitoblarida usmon ibn abu osdan um u esa onasi ui usmon saqafiydan rivoyat qilishicha u aytadiki rasul akram alayhisalotu vassalom tavallud topgan kezda ana o'sha paytda men ham makkada hozir edim u zot tushgan paytlarida ya'ni onadan e, tug'ilgan paytlarida baytulloh nurga to'lib turganini ko'zim bilan ko'rdim yulduzlarning yaqin tushganini ham ko'rdim deydilar hatto ustimga yulduz yani, ustimga tushib ketib qolarmikin degan xavf ham paydo bo'ldi deydi ummi usmon saqafiy ديما كبو روايات، إمام باي حقيني روايات لاردة، إمام تماريني، كتاب لاردة، كيرياني كان. وخرج معه صلى الله عليه وسلم نور أضاءت له قصور الشام القيصرية، فرآها من بطاح مكة داره ومغناه. وزاد عليه الصلاة والسلام الآن برقا بر نور هامشكتا. ونور سبب لي قيسر يعني قيسر شام، شام. ya'ni qaysarga tovbea bo'lgan shomning ayvonlari qasrlari nurafshon bo'lib yorishib ketdi bu nurni makkada hovlisi makkada bo'lgan turar joyi makkada bo'lgan har bir kishi o'z ko'zi bilan ko'rdi bunga guvoh bo'ldi deydilar rasuli akram alayhissalotu vassalom tavallud topgan chog'larida dunyoda katta ikkita imperiya bor edi biri rum imperiyasi ikkinchisi fors imperiyasi rum imperiyasi o'sha vaqtlarda qaysar qaysariylar mamlakati deyilar edi arab tilida bu joyda ana shunga ishora qilinmoqda u vaqtlarda hozirgi falastin iordaniyaop livan suriyani hammasini mana shu hudud mana shu hozirgi mana shu davlatlar bo'lib turgan hududni qamragan mintaqani shom diyori deyilgan bu shom diyori o'sha vaqtlarda rim imperiyasiga qarashli bo'lgan shuning uchun bularni ham e, demak qaysariylar deyilgan va shuning uchun matnda qaysar qaysariylarning shomi ya'ni qaysariylarga qarashli shom o'lkasining qasrlari bu nurdan yorishib ketdi deyilmoqda o'sha vaqtdagi vizantiyaning qo'l ostida bo'lgan ushbu shom mamlakatining markazi damashq bo'lgan hozirgi damashqni o'rnida bo'lgan mana shu hodisa sahih manbalarda bir nechta manbalarda kelgan jumladan imom hokim irboz ibn soriy roziyallohu anhudan rivoyat qiladi nabiy sallallohu alayhi vasallam shunday deyayotganlarini eshitdim men allohning huzurida birinchi kitobda nabiylarning tugallovchisi bo'lganman o'shanda otam hali <hâllâhî> loyida yotgan edi ya'ni hali inson shaklida hali inson shakliga to'liq kirmagan ham edi men sizlarga buning tavilini aytib beraman dedilar rasulullo akram alayhivasalom so'zlarinig davomida de. bu ibrohimning duosidir isoning bashoratidir va onam ko'rgan tushdir deydilar onam o'shanda deganlar ushbu hadisda onam o'shanda tushida o'zidan bir nur chiqqanini ko'rgan ekan va uning ziyosidan shomning qasrlari yorishib ketganini ko'rgan ekan ushbu hadisni imom imom ibn hibbon ham rivoyat qilganlar va sahih deganlar undan mana shu ibn hibbonning rivoyatlarida hozirgi imom hokimning rivoyatlarida ham rasululi akram alayhisalotu vassalom aytyaptilarki atya, bu buni buni onam tushda ko'rgan ya'ni o'zidan nur chiqqanini tushda ko'rgan demoqdalar lekin imom ahmadning rivoyatlarida ushbu nurni onalari o'ngda ko'rgani aytiladi har ikkisi ham bo'lgan bo'lishi mumkin chunki avval tushda ko'rib keyin tush o'ngdan kelib a mana shu ma'noda tushunsak ikkala hadisni jamlashimiz mumkin payg'ambarimiz alayhilot vassalomning otam ibrohimning bashoratidirman deganlari duosidirman deganlari otam ibrohimning duosidirman deganlari bu ibrohim alayhissalomning qur'oni karimda naql qilingan keltirilgan duolariga ishora hisoblanadi o'sha duoda ibrohim alayhissalom kabani bitirgandan keyin duo qilganlar bu endi baqara surasining <coughs> bir yuz yigirma to'qqizinchi oyatda keladi au billahi innaka azizul hakim ibrohim alayhissalom kabani qurib bitirgach u yerda e, o'g'illari ismoil alayhissalom bilan birga qurgan edilar mana shu makkaning aholisi haqqiga duo qilganlar o'zlarining zurriyotlari haqiga duo qilganlar parvardigorim ularning ichidan payg'ambar yuborgin bir payg'ambar yuborginki u qavmiga ya'ni zurriyotimga ularning atrofidagilarga sening oyatlaringni tilovat qilib beradigan bo'lsin ularni poklaydigan bo'lsin ularga ilmni hikmatni o'rgatadigan bo'lsin deb duo qilganlar mana shu duoning ijobati janobimiz muhammad alayhisalotu vassalomnig tavallud topib payg'ambar bo'lishlari bilan yuzaga chiqqan endi men isoning bashoratiman bu isoning bashorati edi deganlari bu <coughs> iso alayhissalom o'z qavmiga بشرت بريان. هم قران كريم صف سورة رصدا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذ قال عيسى بن مريم يا بني اسرائيل اني رسول الله اليكم مصدقا لما بين يدي من التوراه ومبشرا برسول ياتي من بعد اسمه احمد. اسلام اسرائيل بن مريم اوز قوميه. أية اي اسرائيل اولاد اي بنو اسرائيل. البت من الله نكسر درجه رسول من. o'zimdan oldingi tavrotni tasdiqlovchiman va o'zimdan keyin keladigan ahmaddan bashorat beruvchiman deganlar mana shunday de bashoratchi bo'lib o'zimdan oldingini tavrotni tasdiqlovchi bo'lib keldim deganlar mana shu oyatda demak iso alayhissalomning payg'ambarimiz alayhialotu vassalomning tavallud topib payg'ambar bo'lishlari bashorati berilgan hadisda mana shunga ishora qilinmoqda onamning ko'rgan tushiman degan gaplari esa bu mana shu mavlud asarining matnida kelayotgan ma'lumot bu haqida juda ko'p asarlarda biz rivoyatlarni topishimiz mumkin jumladan imom buxoriyning at tarix al kabir at tarix alattari kitoblarida ham bor yana abu yalo abu bakr bazzoz ibn rohavahlaning ularning musnatlarida ham kelgan va abu dorimiyning sunanlarida tabaroniyning mojamlarida mü imomi bahaqiyning shuabul iymon kitoblarida va daloiln nubva kitoblarida ushbu rivoyat naql qilingan imom hokimbu rivoyatni muslimning shartiga ko'ra sahihdir degan ya'ni shu darajada ishonchli xabar hisoblanadi imom qastaloniy fathul boriyda imom zahabiy at talhiz kitoblarida bu rivoyatni sahih darajasidagi rivoyat deb ta'kidlaganlar hofiz zayniddin dimashqiy aytadilarki rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tavallud topganlarida mana shunday nur bo'lishi bu u zot alayhissalotu vassalomning butun dunyoga munavvar qiluvchi din islomni olib kelishlariga qur'onni keltirishlariga ishora edi deydilar endi aynan alloma ibn kasir aytadilarki aynan nima uchun aynan shom diyorida mana shu nur nurning ziyosini shom diyorigacha yoyilganini ko'rdilar tushlarida yoki o'nglarida deyilsa alloma ibn kasir aytadilarki bu islom dinining islom ziyosining shom o'lkalarida mustahkam o'rnashib qolishiga ishoradir va shuning uchun ham qiyomatga yaqin islomning markaz markazi u shom bo'lib qoladi deydilar iso alayhissalom ham shom diyoriga tushadilar mana shunga ishora sifatida tushda mana shu holat bo'lgan deydilar ibn kasir alayhi الايوان بالمدائن الكسرويه الذي رفع سمكه rahmatullohiana shurvon baland qilib ko'tarib qo'ygan rostlab qo'ygan kisroviylarning madoindagi ayvonlari ham vayron bo'ldi roiylar deb bu husrov o'zbek tilida husrov yoki hisrov deyiladi sosoniylar davlatining podshohlariga berilgan laqab bo'lgan bu yerda aytilishicha anushirvon degan ularning podshohlaridan biri adolati bilan ma'rifat parvarligi bilan tanilgan anushirvon degan podshoh ko'targan ayvonlar bor edi katta qasrlar bor edi ana o'shalar ham vayron bo'ldi deyiladi matnda anashurvon qubodning qubodning o'g'li hisoblanadi qubod u uh, ham kisraviy bo'lgan yani kisraviy davlatning podshohlaridan bo'lgan sosoniylarning avlodi sulolasi qubodning davrida mazlakiylar chiqib mazlakiylar nihoyatda ko'p buzg'unchiliklarni qilishadi ayollar mol mulk o'rtada bo'ladi deb E, fahsh buzuqlik axloqsizlikni yoyishadi va hatto odamlar o'zining uyidagi qizini ham ayolini ham saqlashga imkon bo'lmay qoladi afsuski mana shu mazdakning e, ig'vosiga qubot ham ergashib qoladi va bu ish siyosiy darajaga ko'tariladi qubot o'lgandan keyin anshiron uning o'g'li nihoyatda adolatli haligi adolatparvar insoniyligi yuksak bo'lgan podshoh bo'ladi u mazdakni tutib o'ldirib dorga osib o'ldiradi va mazzakiylarni quvg'in qilib o'sha fitnani bostiradi va mamlakatni obod qiladi anashirvon besh yuz o'ttiz birinchi yil taxtga ke kelgan ya'ni rasulullo akram alayhis vassaomni tavalludlaridan roppa rosa qirq yil oldin taxtga ke kelgan edi mana shu an hurvon qurdirib qo'ygan ko'tarib qo'ygan baland qilib solgan ayvonlar ham payg'ambarimiz alayhissalom tavallud topganlarida vayron bo'ldi ularga dars ketdi deydilar o'sha anushurvon soldirgan ayvonning baland o'n to'rtta ravog'i bor edi o'shalar qulab tushdi kisro podshohligi ham o'ziga yetgan boshiga tushgan dahshat sababli sinib bitdi deydilar

ham oyga ham quyoshga o'xshatilmoqda u zotning yuzlari ham oy ham quyosh edi oy bilan quyosh bo'lgan paytda ya'ni quyosh chiqqan paytda oy chiqib orqasidan quyosh e, ya'ni tundan keyin kun keladi rasuli akam alhivai yuzlari quyoshni singari porlab dunyoga kelgan ekan xuddi quyosh chiqqanda olov so'nib uning ahamiyati qolmagandek ming yillar osha zardushtiylarning yonib turgan olovi so'nib qoldi demoqdalar majjusiylar olovga sig'inishadi buni hammamiz bilamiz fors davlati husroviylar husrov podshohligi majusiylik dinini rasmiy din qilib e'tiborga olgach zotan majusiylik dinining o'chog'i beshigi fors fors mamlakatlari hozirgi eron hududida bo'lgan davlat diniga majusiylik davlat diniga aylangach o'sha olovlarni olovni o'chirmasdan yoqib turish mas'uliyatini hukumat o'zi zimmasiga olgan ya'ni podshohlar o'sha katta ibodatxonadagi bosh ibodatxonadagi olovni o'chirmasdan doim yoqib kelishgan olovga sig'inishgani uchun ana shu ming yildan beri o'chmay kelgan yonib turgan olov rasuli akram alayhisalotu vassalom tavallud topgan kunlari o'chib so'nib qolgan ekan u zot alayhissalotu vassalomning yuzlarini quyoshga chiroqqa o'xshatilishi nurafshon deyilishi bu oyat karimadan olingan alloh ubhana va taolo qur'oni karimda marhamat qilgan azu billahi min shatorey payg'ambar biz sizni guvoh bashorat beruvchi va ogohlantiruvchi qilib yubordik va allohning yo'liga uning izni ila chaqiruvchi qilib va nurafshon nur sochuvchi chiroq qilib yubordik deyiladi oyat karimada mana shu oyatdagi munir so'zi nur sochuvchi so'zi bu uh, matnda alohida ta'kidlanmoqda وغاضت بحير بحيرة ساوات وكانت بَيْنَ هَمَذَانَ وقم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واكف موجها الثجاج ينابيع هاتيك المياه ساوكولنين سو قشت و أجام يتلردن بولغان قم وَحَمَدَان حمدان شحر لرنين أرتس كان إيدا جوش أرأيات كان mavjuning shiddati to'xtaganda o'sha suvning buloqlari ham qurib qolgan edi deydilar bilan qum hozirgi eronning qadimiy shaharlari hisoblanadi ushbu ikki shahar o'rtasida sova ko'li degan ko'l bo'lgan ekan bu sava ko'li forslarning muqaddas ko'li hisoblangan ya'ni muqaddas suv hisoblangan ularning nazida xuddi hindlar ganga daryosini muqaddas sanagandek forslar mana shu sogva ko'lini muqaddas deb bilishgan uning suvini tabarruk deb ishlatishgan mana shu ko'l payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom tavallud topganda qurib qoldi deydilar bu endi o'tning so'nishi buar ko'lning qurib qolishi shirk tushunchalari bo'lgani uchun tavhid allohning so'nggi payg'ambari tavhidni olib kelyapti tavhidni dunyoda tiklaydi ekan mana shunga bir bashorat sifatida mana shunga tayyorgarlik sifatida bularda mana shunday so'nish qurish hodisalari yuz bergan demoqdalar <tuhar> sova ko'li quridi lekin uning o'rniga samova vodiysi serob bo'ldi to'lib toshdi u avvalda quruqlikdagi va cho'l o'rtasidagi bir biyobon edi u yerda bundan oldin tashna odamning tomog'i ho'l bo'ladigan darajada ham suv yo'q edi lekin rasuli akram alayhissalotu vassalom tavallud topganlaridan keyin bu joylar gullab yashnab serob bo'ldi deydilar samova vodiysi hozirgi iroq hududida kofa bilan shom o'rtasida joylashgan hudud hisoblanadi rasuli akram alayhissalotu vassalomning keltirgan dinlari bu o'lkalarni kelajakda e, farovon qilishi mo'l ko'l barakotli qilishiga ishora sifatida mana bu joylarda demak mana shunday e, tabiiy hodisalar yuz bergan ekan mana shuni aytmoqdalar ushbu atirda kelgan mana oxirgi beshta e, biz e, matndagi besh matn ya'ni besh bayt hisobidagi besh juft e, misralarning ma'nolarni o'rganganimiz sava ko'lining qurib qolishi samavo vodiysining serob bo'lishi erondagi anu shirvonning ay, ayvonlari qulab tushishi yana shomdagi qasrlarning vayron bo'lishi haqidagi ma'lumotlar bularning hammasi ibn imomi tabariy bahaqiy va abu naimlarning asarlarida kelgan ular mahzum ibn xone mahzumiy degan kishidan rivoyat qilgan u esa otasidan naql qilgan biroq ibn kasir ibn asokir ibn asokir bu hadisni g'arib degan muhammad imom g'azzoliy ya'ni muhammad g'azzoliy va abu g'uddalar bu ma'lumotlarga ishonchli bir manba topolmadik bular zaif ma'lumotlar degan gaplarni ham aytganlar bu haqda biz mana shu mavlud asarimizda abdul azim ziyovuddin domlamizning kitoblaridan u kishining mana shu mavzuda keltirgan ma'lumotlardan iqtibos keltirganmiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam tug'ilganlarida tug'ilishlariga bog'liq bo'lgan ajoyibotlar degan mavzudagi maqola ushbu maqolada umumiy xulosa qilib aytadigan bo'lsak juda ko'p tarixchi olimlar muhaddis olimlarning gaplarini keltirilganda yuqoridagi hodisalar ishonchli manbalar ishonchli sahih darajasiga chiqqan xabarlardan hisoblanmaydi deydilar abdul abdulaziz ziyoviddin hafizaulloh domlamiz xulosa sifatida aytadilarki shayx safiyur rohmon muborak furiy shbu hodisalar haqida fikr bildirar ekan biz bu hodisalarning naqli naql bu hodisalarni naql qilgan mo'tabar san'at topolmadik deydilar va aytadilarki tarix navislik o'sha o'lkalarda xususan husrov mamlakatida nihoyatda avj olgan edi lekin ularning tarix navishlik imkoniyatlari shunchalar yuqori bo'lishiga qaramasdan ularning manbalarida biz yuqoridagi hodisalarga ishora topolmadik deydilar muborak furiy rahmatullohiu zot alayhissalotu vassalomning tavalludlari makka maydonidagi ma'lum me va mashhur joyda bo'ldi u zotning tavalludlari daraxtlari yulinmaydigan e, ko'katlari yulinmaydigan daraxtlari kesilmaydigan muborak shaharda yuz berdi deydilar daraxtlari kesilmaydigan ko'katlari yulinmaydigan shahar bu e, maharam makkay mukarama va haram hududi hisoblanadi muallif rahmatullohi alayhi bu gap bilan payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning tavalludlari alloh ana shunday muborak qilib qo'ygan haram hududida bo'ldi mana buning o'zi ham u kishi uchun katta fazilat edi fazilat ustiga fazilat edi demoqchilar aniqrog'i payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom safo tepaligining sharqiy tarafidagi banu hoshim mahallasida amakilari abu tolibning uyida tavallud topganlar bu uy yaqingacha ham saqlanib kelgan edi ya'ni qoldiqlar lekin oxirgi paytlarda uning o'rniga makka kutubxonasi tushirilgan hozirgi hozirda ham shundoq makka kutubxonasi bor <laughs> mana shu kutubxonaning o'rnida abu tolibning uyi bo'lgan o'sha joyda rasululloh sollallohu alayhi vasallam tavallud topganlar alayhi والراجح أنها بعيدة فجى يوم الاثنين ثانية عشر شهر الربيع الأول من عام الفيل الذي صده الله تعالى عن الحرامي وحمام. ولما لردن الروايات قلنا جنس دريك رأوزات الله تعالى والسلام تقول جنيل أي وكن حقذا اختلاف قلنا جن. راجح إنكشلي جب ككرة فيل لينغ ربيل أول آية أنك قنثي كنه دو شنب تانجدن سلكين o'sha yili şey alloh taolo har filning haramga kirishini to'sib uni himoya qilgan edi deydilar arablarda oldinda mana shu yillarni hodisalar bilan atash urf bo'lgan katta hodisalar bo'lsa masalan bir katta urush bo'lgan bo'lsa yoki yani mana fil hodisasiga o'xshash hodisalar bo'lsa yo katta bir toshqin bo'lsa shunga o'xshash esda qolarlik olamshumul hodisalarni hodisalar bilan yillarni atashgan fil hodisasi payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning tavalludlaridan ellik ellik besh kun oldin yuz bergan deyiladi ya'ni fil hodisasidan ellik yoki ellik besh kun o'rtasida shu mana shu muddat o'rtasida vaqt o'tgach payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom tavallud topganlar fil hodisasi deganda ko'pchilik eshitgan mashhur hodisa Hadisesi, da, bolgen, bolgen, fil hodisasi haqida qur'oni karimda oyat nozil bo'lgan sura nozil bo'lgan fil surasi fil hodisasi yamanning o'sha vaqtdagi hokimi bo'lgan abraha boshliq qo'shin makka mukarramaga e bostirib keladi abraha qullaysh degan bir qasr quradi o'zicha uni ibodatxona deb quradi uning qoldiqlari hozirgacha bor ba'zi bir manbalarda suratlar keltiriladi o'sha qasrni ibodatxona deb quradida de, va bu ibodatxonaga odamlarni chorlaydi o'zichasiga uni kabaga muqobil unga raqobat sifatida quradi lekin hech kim uning qurgan qasrini muqaddaslashtirmaydi unda ibodat qilgani kelmaydi aksincha bir ikkita arablar borib o'sha qasrga kirib u yerni axlat bilan bulg'ab chiqishadi bundan g'azabloq bo'lgan abraha mana shu kabasini kabani buzsam keyin odamlar bunga meni meni e, ibodatxonamga keladigan yani bo'ladimi shunday bo'ladi unday bo'lsa men kabani buzaman degan yani qasd bilan fillarni tayyorlab o'z qo'shnida fillarni bosh qilib makkaga qarab yurish qiladi maqsadi odamlar bilan jang qilish emas faqat kabani buzib tashlash kabani buzib tashlasa o'zining ibodatxonasiga bir yoqdan haligi g'azab nokilik bor o'zini ikkinchi tomondan o'zining ibodatxonasini kavbaning o'rniga chiqarish niyati bor ana shu maqsadda keladi lekin fil muhassir degan joy bor hozirda u muzdalifa bilan mino o'rtasida joylashgan hudud e, mana shu vodiyga kelgan paytda fil yurishga ko'nmaydi va o'sha o'sha joyda abobil qushlari og'zida e, sopol toshlarni olib kelib ularni boshidan yog'dirib tashlaydi va ular qavm o'sha joyda halok bo'ladi bu hodisa nihoyatda mashhur hodisa bo'lgan shuning uchun bu yilni fil yil yili deb atashgan va shu yili rasululo akram alayhisalotu vassalom tavallud topganlar fil hodisasi payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning tavalludlariga bir e, ishora edi mana shuning uchun mana shu bobda keltirilyapti bu e, mavzuga ishora o'tyapti va payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom e, tavallud topishlaridan demak ellik ellik besh kun oldin bu hodisa yuz bergan bo'lsa bu e, islom dinining kelishiga kabaning olloh e, saqlab qolishiga bir e, ishora edi va shu bilan birga fil hodisasidan keyin makka ahlining obro'si yana ham ko'tarilib ketgan butun arab qabilalari o'rtasida qurayshliklarning makka ahlining obro'si ko'tarilib ketganki bular haqiqatan olloh himoya qilgan haramning demak egalari ekan mana shu joyda istiqomat qilar ekanlar degan ma'noda ularga juda katta shon sharaf bo'lgan mana shu yili payg'ambarimiz alayhisalotu vassallam robyul avval oyining o'n ikkinchi manbalarda sakkiz to'qqiz yoki o'n ikkinchi kunlari deyiladi mashhur o'n ikki lekin duyshanba kuni tug'ilganliklari esa hadislarda kelgan rost xabar ba'zi bir haligi taqvimchi olimlarning ta'kidlashicha ko'proq duyshanba bo'lsa agar to'qqizinchiga to'g'ri keladi deydilar ya'ni hisob kitob bo'yicha har qalay shu sakkiz to'qqiz yoki o'n ikkinchi sana e, sana robil avvalnin sakkizinchi to'qqizinchi yoki o'n ikkinchi kuni tavallud topganlar yani degan rivoyat mashhur undan boshqa rivoyatlar ham bor ular o'ta zaif lekin mashhur mana shu uchala kunning biri deyiladi mashhurrog'i o'n ikki lekin haligi taqvimiy hisobga yaqinrog'i to'qqizinchi kun deyiladi dushanba tongining avvalida ya'ni tong othishi bilan birozdan so'ng tug'ilganlar deyiladi mana shu joyda ushbu mavlud asarining matnida va fajri h buayda degan joy bor ya'ni dushanba kunining tongidan keyinoq sal o'tib tug'ilganlar degan gap keladi shu buayda so'zi sal keyin degan ayrim matnlarda qubayla deb keladi ya'ni sal oldin deb keladi lekin sahih manbalarga ko'ra oldin emas balki keyin tong otishi bilanoq sal ozgina muddat o'tib tug'ilganlari to'g'ri deyiladi shuning uchun biz o'rgangan matn biz asos qilib olgan matnda bu ayda keyin degan gap kelganda biz o'shani oldik va mana shu demak manbalarga ko'ra eng to'g'ri to'g'risi hisoblanadi rasulakam alahi vasalom hijratdan oldingi ellik uchinchi yili milodiy sanada besh yuz yetmish bishinchi yil aprel oyida tavallud topganlar

إن, إن شاء الله من النحام وظهر عند ولادته صلى الله عليه وسلم خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه فزيدت السماء حفظا ورد عنها المردة وذو النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقاه وتدلت اليه صلى الله عليه وسلم الانجم الزهريه واستنارت بنورها وياد الحرم ورباه وخرج معه صلى الله عليه وسلم نور اضاءت له قصور الشام القيصريه فرآها من بالطاح مكة داره ومغناه وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع انو شروان سمكا وسواه وسقط اربع وعشر من شرفاته العلويه وكسر ملك كسرى لهول ما اصابه وعراه وخمدت النيران المعبوده بالممالك الفارسيه لطلوع بدري المنير واشراق مُحَيَّةٍ وغاضت بحيره ساوه وكانت بين همذان وقم من البلاد العجميه وجفت اذ كف واكف موجها الثجاج ينابيع هاتيك المياه وفاض وادي السماوات وهي مفازه في فلاه وبريه لم يكن بها قبل ماء ينقع للظمان لها وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراص المكيه والبلد الذي لا يعضد شجره ولا يختلى خلاه واختلف في عام ولادته صلى الله عليه وسلم وفي شهرها وفي يومها على اقوال للعلماء مرويه والراجح انها بعيد فجر يوم الاثنين ثاني عشر شهر ربيع الاول من عام الفيل الذي صده الله تعالى عن الحرم وحماه أطر اللهم قبره الكريم بعرف شذيم من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم bariol mana shunday qilib muhtaram azizlar mavlut asarining oltinchi bandini ham atrini ham o'rganib o'tdik inshaalloh kelgusi yettinchi atr alayhi salatu va salomning razoatlari ya'ni u zotning emikdosh onalari xususida boradi alloh nasib qilsa kelgusi suhbatimizda ushbu atrni siz bilan o'rganib o'tamiz parvardigor olam bugungi o'rganganlarimizni o'zi manfaatli aylasin v alloh ajrimizni savobimizni ko'paytirib bersin rasulimiz alayhissalotu vassalomga bo'lgan muhabbatimiz u zot haqlaridagi ilmlarimizni o'zi ziyoda aylasin va payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni bizlarga shafoatchi etsin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh